Azizlar, mana Instagramga $200 boshlang'ich to'lov bilan Damas qo'ygan edik. Bizni kuzatuvchimiz Qo'shrabotdan Zofir akam kelibdilar. Ushbu mashinani mana hozir tomosha qildilar. O'zlaridan bir ikki og'iz gap eshitamiz. Qani nima, qanday fikrlari? Zofir aka? Bu mashinani kelib ko'rdim. Yaxshi, hamma jeri состояния lari, salonlari ishonchli. $200 bilan baraka qildim. Instagramdan ko'rib kelib, hamisha Instagramni ko'rib tomosha qilib boraman. Baraka qildim. Yaxshi. $200 bilan akam baraka qildilar. Hozir nasib bo'lsa, обед dan keyin hujjatlarni полный rasmiylashtirib, nomlarga o'tkazib, chiroyli qilib beramiz. Akam ishqib ushbu mashinadan akajon baraka toping. Baraka Yaxshi toping. Siz ham baraka kunlaringizda toping. ishlating. Rahmat. Puldan biza baraka topaylik. Biz ham mashinadan baraka topamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Shunaqangi arzon, qulay mashinalar chiqsa, ushbu profilga joylab boramiz.